Assalomu alaykum, Fayz Baraka chorva markazi obunachilari, akalar. Mana yangi partiya, chiroyli chiroyli tish buzmagan to'qli qo'zi, qo'chqor so'raganlarga yangi partiyalarimiz kelgan va uni ichida bu qo'ylarimizni sotganimizdan keyin qanaqa qilib boqaman, olganimdan keyin yemayapti, ishtahasi bo'lmayapti, nima qilsam ishtahasi bo'ladi, yo haligi biz bir hafta garantiya beramiz, bir xilla 3 kun garantiya beradi, bir xilla 10 kun garantiya beradi. Ular qo'ylarini yeyishini bilib, ko'rib, keyin garantiya beradi-da. Bu narsaga hech kim misol yemagan narsani berib ola olmaydi akalar. Shunga akalar, mana telefon nomerlarimiz Fayzu Baraka markazi chorvalari mana akalar. Mana hozirgi paytga mana shu nomerlarimiz ishlaydi. Bemalol telefon qilaverasizlar, qo'ylarimiz yoqqan bo'lsa. Men sizlarga qanday qo'ylarni baqish, biz mana shu o'zimiz savdogarlar qo'yni qanday boqadi, bizga qo'yni olib sizlarga sotgunimizcha nimalarni berishimizni aytib o'tamiz. Endi ag'a sizlar nima berasizlar, o'sha refaliklarni ham aytib o'taman, qanaqa qilib o'zlaringga moslashtirib olishlaringni akalar. Buni ko'rishdan oldin bitta like, obuna bo'lib qo'yasizlar. Doim sizlarga xudo xohlasa mana shunaqa qilib videolarni qilib chiroyli qilib berib turgani. Akalar, videoni cho'zimimiz yengil qilib olib o'taman sizlarga. Mana shular mana qiziqqanlar bu bemalol telefon ham qilaveradi. Hammasi sotiladi. Mana shu qo'ylarimiz 7 ta sovliq. Mana 7 dona sovliq. Hammasi yeb ichishlarini mana ko'ryapsizlar. Mana o'shanga bularga nima berasizlar? Akalar, mana silosimiz mana. Manavimiz shu bug'doydan chiqqan kepagimiz. Ha, akalar, mana silos. Oddiy sizlarga qisqa ko'rsatyapman. Mana bitta qo'yga ikkita qo'llaringda quchog'iga sig'adigan qilib mana chachib chiqasizlar. Ha? 7 ta qo'yga mana shu tag'arada bir tag'ara, o'sha Tayson tag'ara bor, qora tog'ora. O'sha tog'orada. Bu kepakni qaranglar. Bu kepakni ham bir piyoladan berasizlar. Har bitta 7 ta qo'ysa 7 piyola. Undan ko'pi akalar mana. Mana undan ko'pi qo'yni ichini o'tkazib mana issiq kunida qonini og'ritishi mumkin. Mana. Mana endi ham akalar yaxshi qo'ylar bor, bir qiziqqanlarga. Bu qo'ylar hammasi mana qulog'i butun qirg'iz qo'ylar mana. Mana qaranglar. Mana qo'ylarimiz akalar. O'sha uchalasi bitta qo'chqor sariqlarda. Mana ikkalar juni olingan sovliq akalar, bir qo'ydi bolasi, ikkazaxchi. Mana qolgani qo'chqor. 2 ta sovliq, 3 ta qo'chqor. Komplekt qilib olaman degan 3 ta sariqni ham beraveramiz. Akalar mana bularni ham yeyap turgan narsalari mana. Mana yeyap turgan narsalari. Mana. Qaranglar mana kepak. Ha, mana ko'rsatganimda jichcha silos. Mana. Ha, silos tashlaysiz. Jichcha kepak tashlab qo'yasiz. Bo'ldi. Obzor qilganda akalar bitta like, bitta obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana yerda qaranglar, voy jonivorlar. Mana ikkazachchi qo'y so'raganlarga. Mana. Bolalar ikkalasi ham sog'liq. Inshaalloh qo'y qilib baholgani. Ayt. Ha, polvon nimaga chiqding? Qo'ylar ko'ryapman. Ha, qo'y ko'rganimmi yo tarvuzni pulig'ami? Qancha qarzim bor edi? 20. 20 qarz. Adamga ayt, Oybek akam olib o'tib berar ekan de. Akalar, mana bular ikkita qo'chqor. Mana 7 oylik. Bular ham shuni yeydi bizda. Sotilguncha silos, kepak. Mana ikkazachchi mana ko'rdilaring-a, telefon qilaverasizlar. Mana. Akalar, bolalar urg'ochi, moda. Mana. Qaranglar bolalarning chiroyliligini. Hay jonivorlar. Mana mayda ikkazachchini bolalari bu oladiganlarga. Hay jonivorlar. Mana. Hisori zotidan. Mana. Bular ham shuni yeydi. Mana. Akalar, bu videoni polni ko'ringlarda, bizdan qo'y olganlarni nima beryapti turamiz ko'ringlar. To'ldirib qo'yilmaydi oxirida akalar, jon akalar. Oxirida doim o'zi normasiga qarab berasizlar. Qo'ylar nihoyatda yaxshi o'zgaradi. Mana akalar, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimizni aytib o'tamiz: 94 590 60 84 telefon nomerlarimiz. Mana.